Pullik demesi. Ko'ramiz. Bizda o'rishadigan texnik bormi? Biz birinchi kecha birinchi yerda ishlashni ko'rib chiqdik. Boyagi yerda ishlash sistemasi har doim mana bu aylana bo'yicha ketadi. Boyagi hosilni yig'ib olgandan keyin o'rimdan keyin demoqchi. Biz buni ko'rib chiqdik, deyapti. Jaguar va Tucano'ni ko'rib chiqdik. Boyagi yerni qayta tayyorlash, undan keyin keladi. Biz bunu kecha ko'rib chiqdik. Mana diskalik nima bilanmi, kultivator bilanmi yoki boyagi kristal. Kristal bilan. Kultivatsiya yoki boyagi disklarni ko'rib chiqdik, deyapti. Aha, birinchi nima yerni nima qilish uchun deyapti. Yerga ishlov berish uchun boyagi o'rimdan keyin bu diskalar ma'qul deyapti. İkincisi pluk. Keyingisi pluk ekan. Bu har doim pluk bo'lishi shart emas. Bu lekin bizda ko'p foydalanadi, ya'ni O'zbekiston nimasida demoqchi. Bu bizning bugungi mavzuyimiz. Keyin boya pullikdan keyin yana ekishga, ekinga tayyorlash kerak yerni. Keyin buni ekib chiqish kerak. Boyagi salitarni ko'rib chiqamiz ertaga deyapti. Boyagi undan keyingisi nima qilish kerak? O'g'itlash yoki dorilash? Bunu hafta oxirida ko'rib chiqamiz. Keyin yana bir ibodat qilish kerak, namoz o'qish kerak. Keyin yana boya hosilni yig'ishga kelamiz. Keyin yana boshdan boshlanadi. Mana shu har yilgi aylanasi, masalan, yerga ishlov berishni nima sistemasi mana shu. Men hozir nima 39 yildan beri deyapti. Boyagi dalada o'sganman, ya'ni qishloqda. O'zimni firmam bor deyapti, firmam bor. Har yil mana shu narsani takrorlayman. Martda mana shu narsa boshlanadi. Bu bizda O'zbekistonda fevralda o'g'itlash va dorilash, boyagi begon o'tlarni nimalarni yo'q qilish demoqchi. Yoki o'z egat olish. Endi fullik mavzusiga o'tamiz. Bu qishloq nimasidagi eng muhim apparat. Qishloq xo'jaligidagi bu mana bu qishloq iqtisodi paydo bo'lganidan beri pasti bu narsa bor, pullik bor deyapti. Boshlanishdan oldin deyapti. Boshlanish bilan birga. Aha, agar faqat traktor haydash bilan ish bitmaydi deyapti. Har bir traktorist deyapti, mana shu narsalarni bilish kerak deyapti. Faqat haydashni emas, mana pullikni qanday joylashtirilishi kerak, nimalarga e'tibor berish kerak haydashda, boyagi pullikni har bitta detaliga e'tibor berish kerak deyapti. Men nemis o'qituvchi sifatida men shularni sizlarga ko'rib o'tamiz. O'rgatib o'taman deyapti. Boyagi buning maqsadi deyapti. Siz qancha ko'p bilsangiz yoki tushunsangiz, siz boyagi traktorchi sifatida ishingiz osonlashadi. Ya'ni har bitta narsani tushunsangiz, ishingiz osonlashadi, qiynalmaysiz. Traktorda ham qiynalmaysiz, boyagi ortiqcha xarajatlardan nima qilasiz, saqlaysiz. Hozir biz tashqaridan ozgina o'rganamiz boyagi agronomik jihatlarini, keyin yana pullikka qaytamiz. Aha, bu eng yaxshisi deyapti. Siz bu narsani yaxshi tushunasiz, ya'ni ahmoqona ish qilmaysiz demoqchi. Faqat aqlli ish. Iltimos eshitib turinglar. Aha, agar savollar bo'lsa, bemalol berishinglar mumkin. Bu pullik temasi. Lemken bu nemis firmasi. Короче, klassdan uncha uzoq bo'lmagan firma Lemkin deyapti. Hamma ikkita ishlab chiqaruvchi ham bitta regionda joylashgan. Bu ham bitta haligi familiya asos solganda, Lemkin degan familiya bo'lgan, o'sha asos solgan. Bu boyagi oilaviy nom. Aha, meni ismim Robert Krim. Bu familiyasi boyagi Lemkin oilasi ishlab chiqqan. 150 yildan beri bor ekan. Taxminan 150 yildan beri klass paydo bo'lgan. 100 yillar bo'lgan Lemkinga deyapti. Boyagi Lemkin yaxshi nima quality sifati yaxshi ekan. Boyagi rang berishi uncha o'chib ketmas ekan, keyin sifati keyin mustahkam. Mustahkamligi deyapti. Ancha yillardan beri pullikdan foydalaniladi deyapti. Boyagi Lemka paydo bo'lgandan beri Lemkin nima firmasi boyagi brend paydo bo'lgandan beri pullik ishlab chiqariladi deyapti. Taxminan 80 yillardan oshdi deyapti. Pullik chiqqaniga. Pullik ishlab chiqarish boshlaganiga. Biz kecha shuni ko'rib chiqdik deyapti. Mana shu hammasi yer tayyorlash uskunalari, yerni ekinga tayyorlash uskunalari.
Bu rəsm juda eski. Boya 60-cı illərdən qoyğan. Bu günəm juda kerakli nimalar, rəsmlər demək. Bu yerdə təsvirləngən deyibdi, hasildən keyin ekingəcə nima qilishim kerakligi. Məsələn, aparatlar nima bilan göstərilgan? Navbat-navbat göstərilgan. Bu kecha o'rgatganimdek bu 2 ga bo'lingan, kecha ko'rsatganimdek. Bu oldindagi rasmda birinchi yerga ishlov berish. Tuzras. Boya bu yerda diskalik boyagi nima? Tiltuatsiyasi yoki bilmasam, u chizil deysizlarmi buni? Bu har doim boyagi somon o'rimdan keyin bo'ladigan narsa. Hosil yig'ib olgandan keyin. Keyin nima keladi? Puluk keladi. Nima sizni umuman qilishingiz kerak bo'lmagan narsa. To'g'ridan to'g'ri boyagi hosildan keyin hech qachon pullik qilmang. Nima uchun? Kecha biz buni gapirib o'tdik deyapti. Nima uchun buni birinchi qilishimiz kerak? Yerni ozuqa berish uchun diskalni ozuqa berish. Yerni betidan o'g'itlarni yaxshi aralashtirib. Yaxshi eshitibsiz. Bezovutlar tozalash uchun. Juda to'g'ri. Yana nima edi? Bu eng asosiy. Bizda boyagi egatlar bor-ku, sug'orish uchun. Aha. Men yerni tekislab olsam deyapti, pulluk bemalol ishlaydi deyapti. Agar men bunaqasiga boya egatlar ustidan haydasam, agar pulluk ham shuni xuddi shunday tekis notekis qilib ketadi. Bunda hech qachon tartib bilan pulluk bo'lmaydi. Yana bitta sababi bor. Boyagi o'rimdan keyin yer juda qattiq bo'ladi deyapti. Bu bilan birinchi yumshatib olish ham mumkin. Keyin boy pullikda ham juda sizga oson bo'ladi. Bu bosh sabablardan biri. Men boyagi begonotlarga qarshi kurashishim mumkin. Boyagi organik materiallarni aralashtirishim mumkin yerga, qorishtirish mumkin. Bu pullik qilmaydi, faqat yerni ag'darib ketadi. Aha, keyinroq rasm keladi deyapti. Boyagi yerni tagida qolib ketadi. Bu juda yomon. Begonotlarni yo'q qilish, organik materiallarni aralashtirish, yerni yumshatish, yerni tekislash. Keyin bizda boyagi pullik qilishimiz mumkin deyapti. Pullikdan keyin deyapti. Boyagi ekishga tayyorlovchi apparat nima deydi bunda? Sizlar selka. Keyin selkadan foydalanamiz. Keyin ekish mumkin. Boyagi selka bilan ekishni birdaniga qilib ketishim ham mumkin deyapti. Sizlarda bunaqa mashina apparatlar ko'p. Bunida oldinda bir qanaqadir diskalari bor ekan, ikkalasini birdan qilib ketsangiz ham bo'lar ekan. Yerni tayyorlab bo'lgandan keyin. Situatsiyaga qarab. Biz kecha nima haqida diskussiya qildik? Bu yerda ikkita agronom ham bor edi. Birinchi yerga ishlov berish bu juda kerakli narsa. Ikkinchi masalan ishlov bersa, masalan yumshatib olgandan keyin, tekislab olgandan keyin har doim pullik bo'lishi kerak, shart emas. Va krupa bilan, krupani bilasam, kultivatsiya, krupa, krupa. Nima deyiladi o'sha narsa? Kultivator, kultivator bilan ham qilsa bo'ladi, deyapti, chuqurroq haydab. Boya buni hammasini oxirida agronom hal qiladi. Boya bu haqda biz gaplashib o'tishimiz mumkin, deyapti. Qanaqa yaxshi tomonlari bor pullikni? Pullikni yaxshi tomonlari nima? U nimani qila olishi mumkin? Nimaga buni qilamiz? Bug'da yaxshi tomonlari. Yerning gazoni. Aha, bu yerda turibdi. Aha, bu ag'darilganda yer juda yumshaydi, bu to'g'ri. Yana bitta yaxshi tomon. Boshqa hech qanday mashina pullikda yerni yumshata olmaydi. Boyagi yosh boyagi o'simliklarni urug'lari bo'ladi-yu. O'shalar tez takka o'tib ketadi. Yana nima? Yer tozalaydi. Urug'lar 2 yildan beri haydalmayotgan yerlarda gaz qatlamini ham qiladi, yaxshilaydi. To'g'ri. Faqat krupa kultivatsiyasi ishlasangiz deyapti. Boyagi siz aytganingizdek begonotlarning urug'lari yoki nimadir somonlar tepada qolib nima qilinishi mumkin. Boyagi u joyda boyagi narsa yaxshi bo'lmaydi. Hosildorlik. Kecha yana bizda shunaqa savol bor edi. Somonni yoqish kerakmi, yo'qmi? Yo'q, yoqmas kerak. Hech qachon? Aha, birinchi bu yaxshi tomoni deyapti. Boyagi zaharli nimalar, kasalliklar yoki bo'lmasam deyapti. Urug'li begona urug'lar yo'q bo'lishi mumkin, lekin
Baya pullik bilenem kılışı mümkün. Baya ösümlükler halak bir adıgan vegan ot uruları ya ki zahar kesallikler pullik bilen kıganda tak ötüp gitadı. Aha, yeni ağdarışımdan aldım. Her doyum ben birinci nöbette baya ki samanını ya ki vegan ot uruları arlaştırıp alışım gerek. Keyin u bu tozalanadı. Yeni kanaka yaxşı tarafı buluşu mümkün. Bu pullik. Eğer pullik hemen ağdarıgan takdirde. Baya ki pullik ağdarıp taşlaydık o. Hemen uruklar pasta kalıp gitti. Keyin sizge ekişke tayarlılaş vaxtı da deyip sizge hiç neresi halak vermeydi. Vegan otlar, uruklar hiç neresi sizge halak vermeydi. Benim olar işler mümkün. Bu ilgari juda katta nima mavzu edi, muammo edi. Boyagi pullik ekish texnikalari bo'lmagan vaqtda. Yaxshi rivojlanmagan bo'lgan paytda. Ilgari dedi, boyagi yaxshi bo'lmagan ekish apparatlari bo'lmagan deyapti. Hozir bizda yaxshi ekish nimalari bor? Qozonchalar deysizlar, nima deysizlar uni? Ekishga soladigan. Kauchukmi nima u? Agurchuklar bor deyapti. Keyin boyagi bosib ekib ketadigan nimalar bor deyapti, selkalar bor deyapti. Hozir muammo emas deyapti, lekin 30 yil oldin bu narsa katta muammo edi deyapti. Masalan uyda menda eski nimalar bor, eski ekish apparati bor. Eng arzon boyagi nima kauchuk bor deyapti, urug' soladigan narsasi. Agar ozmuncha somon chiqib qolsa deyapti, u to'xtab qolardi, tiqilib qolardi deyapti. Agar men pullik qilsam, muammo yo'q. Boyagi bu oxirgi nima deyapti? U yaxshi tomoni. Boya 100% boyagi somonlarni yashirib tashlaydi yuzda deyapti. Bu yerda faqat yer, tuproq, boshqa hech narsa yo'q. Bu yerda ko'rsatilgan deyapti, ekilgandan keyin deyapti, qancha boyagi hosil o'sadi, o'sish ko'rsatilgan deyapti. Agar deyapti, yer yaxshi tozalanmasa deyapti, toza yerda deyapti, hamma urug'lar unib chiqadi. Agar boyagi somon yoki begona otlar xalaq beradigan bo'lsa, ko'pisi yer tagida qolib ketadi, urug' rivojlanmaydi. 3ta yaxshi tomoni, yerni yumshatish birinchisi. Kasalliklarga qarshi kurashish. Boyagi ekish uchinchisi uncha nima emas deyapti, chunki bizda hozir yaxshi ekish mashinalari bor deyapti. Shuning uchun har ehtimolga qarshi pullik qilinishi kerak, shunda boyagi muammosiz harakatlanasiz. Endi agronom xonim. Yana nimani yomon tomonlari bormi pullikni? Gerilni burjnikni foydali tomonlarini gapirib bersin. Nima edi u? Oldinda boshlab turadi. Ko'rsatadi 80-ga shoshilish. Yana yomon tomoni bormi deyapti? Bormi? Ana pullikni oldida tuzli bitiklar bor-ku. Tuzli, tuz qatlami yaqin bo'lgan joylarni chiqarib olyapti o'zini. Qaysini aytasiz? Boshqatdan tushuntirib yuboring. Yo'q, umuman aytib ko'rsatganim yo'q, umuman bizning yerlarda tuz ko'pda. Tuz zahsuvlar ko'p. Tuz yuqori. Haydaganda chuqur haydaganimizda chiqib ketyapti. Suvni nima qilyapti? Tez ichoradi. Poldan keyin. Yurmaydi. Aha. Suv farqi. Boyagi bu sug'orishdagi bu regional muammo deyapti O'zbekistonda. Boyagi tuz deyapti, har doim boya siz aytganingizdek tepaga chiqib qoladi. Bu to'g'ri. Gruppa kultivatsiyasi bilan pullikni farqi nimada deyapti? Yomon tomonlari yana bormi? Pullik yomon tomonlari yo'q, bormaydi. Yo'q, bor. Yo'q, bu narsa bor. Bu yana ikkita yomon tomoni deyapti. Ko'p karasini sarflashi mumkin yoki traktorni ko'p kuchantirishi mumkin. Qiynashi mumkin. Aha, bu shunday narsa, bu nima kuch kerak, nima kuch talab qilinadi. Boyagi 1 gektar yer bo'ladigan bo'lsa, pullikda ko'proq vaqt ham sarflaysiz, ko'proq energiya sarflanadi traktordan, ko'proq nima dizel, boyagi nima pullikka kultivatsiyaga qaraganda. Yana bir muammoli taraflari bor deyapti, bu Germaniyada katta muammo. Eroziyani kuchaytiradi. Boyagi suv eroziyasi yoki? Bizdagi muammo shuki deyapti, bizda qiya yerlar ko'p. Yerni nima qilib tashlasangiz deyapti, pullik bilan qilgandagizda suv keladida deyapti, yerga oqizib kelib, pastga oqizib tashlaydi. Boyagi nimani suv eroziyasidan saqlaydi, agar somon turgan bo'lsa yoki begona o'tlar turgan bo'lsa, suv eroziyasidan saqlash mumkin. Bu yerda yana shamol eroziyasi bor ekan. Bugun xuddi bugungidek. Boyagi yerni ustida somon yoki o'tlar turgan bo'lsa, bu himoya qiladi yerni. Agar bu nima qilingan bo'lsa, pullik qilingan bo'lsa, hammasi uchib ketadi. Hamma biladi buni. Biladimi? Ha, biladim.
Bu fakt. Bu Germaniyadagi muammo, bizda shu suv eroziyasi katta muammo deyapti. Ha, qiya joylarda pullik qilish taqiqlangan ekan Germaniyada. Bu fakt. Ha, kadastr deyapti. Har birta yerga nima kadastri bor ekan. Aha. Keyin bayog'ini yeringizni ko'rish mumkin ekan, sizga yoki pullik qilishingiz mumkin yoki yo'q aytar ekan. Aba agronom bilish kerak deyapti. Yerni tekshirib ko'rib, pul qilish kerakmi yoki kultivatsiyani o'zi yetadimi? Shuni agronom hal qilish kerak deyapti. Shunaqa o'ylangan narsaki deyapti. Ideya boyagi yerdagi yerni ishlashga, yerni ishlash uchun bo'lgan ideya deyapti. Maqsad arzu boyagi yomg'ir bo'lgan nima regionlarda, ko'p yomg'ir yog'adigan regionlarda bu yerda quruq yerlar, ya'ni bu O'zbekistonga mos keladi. Ha, bu yomg'ir kam joylarda pullik bilan kam ishlash kerak, ya'ni biz territoriyada deyman. Keyin sizda kam hosil bo'ladi, lekin ko'p pul sarflayapsiz. Boyagi qarab rasmdan ham ko'rishingiz mumkin, yomg'ir qancha kuchayib ketaverganiga qarab, pullik ham shuncha chuqurlashib boraverar ekan. Hosil ko'p bo'lganidan keyin deyapti, pullikni yaxshilab qancha chuqur qilsangiz ham bo'laveradi. Biz kecha boyagi Qozog'istondan kelgan agronom bilan diskussiya qildik. Qozog'iston shimolida yomg'ir kam ekan. Ular sug'ora olmaydi yerlarini. Ular faqat tekis, juda sayoz ishlaydi yerga. Yoki bo'lmasa yerni tayyorlamasdan shunday ekar ekan. Bu boyagi juda yerga kam ishlov beradi deyapti. Hosil ham uncha ko'p bo'lmaydi deyapti. Lekin yerga ham ko'p nima sarflanmaydi. Boyagi energiya, traktor energiyasi yoki karasin. Bu yerda siz nima qila olasiz? Sug'orish tizimi bor bu yerda deyapti. Bu yerda nima pullik qilsa bo'ladi. Bu bundan maqsad bormi yoki nima qiladimi, talab qiladimi o'sha narsani o'zlaringiz o'ylashlaringiz kerak. Jizzax organik uchun men shuni aytishim mumkinki, bu boyagi yerni ahvoli juda yomon ekan. Endi ko'p ekan mana shu Jizzax organikda, lekin ko'p ishlash kerak bo'lgan yerlar bor. Ilgari ham to'g'ri ishlanmagan u yerlarda. Sizlar buning uchun deyapti, bu yaxshi deyapti, o'ylangan g'oya ko'proq pullik qilishlaringiz boyagi yerni yaxshi holatga keltirish uchun. Boyagi hosil yaxshi bo'lmasa, nima yerlar hech o'smasa-da, keyin pulliksiz ham bajarish mumkin ekan. Pulliksiz bajargan yaxshi deyapti. Aboya Temur boyagi pulliksiz qilishni yaxshi ko'rar ekan. Boyagi begona otlarni yo'q qilib olsangiz, bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Nimaga pullik bilan haydash. Bu Jizzax organikka mos keladi. Lekin oxirida baribir agronom buni hal qiladi. Sizlar ham buni bilishni xohlaysiz, tushunishni. Bu har doim ham pullik qilish shart emas. Agar biz pullik qilmoqchi bo'lsak, qancha chuqurlikda pullik qilish kerak? 35-35 uncha chuqur emas. Bu juda oddiy. Boyagi yumshatishning maqsadi deyapti. Boyagi yosh urug'lar boyagi tomirlari tezroq yerga yoyilishi uchun. Agar boyagi o'simlik katta bo'lsa deyapti, o'zi shunday kelaveradi deyapti. Yer uncha yumshoq bo'lsa. Faqat yosh urug'lar. Yosh urug'lar demoqchida. O'zbekchaga bilmadim nima deyiladi. Boyagi shunaqa o'simlik urug'lari bor ekan. Nima qilish mumkinmi? 2 metrgacha chuqur ishlash mumkinmi? Yo'q, buning iloji yo'q. Bu o'zi shunday tushib ketaveradi yerga. Shuning uchun bu muhim deyapti, boyagi pulluklash garizonti deyapti. 25 santimetr mos keladi. Shu yergacha. Chuqurligi 25. Siz bilishingiz kerakki, qancha santimetr chuqurroq bo'laversa, nima salarka shunga qarab nima sarflanaveradi. 1 santimetrga 1 litr salarka ko'proq sarf. Men agar 25 santimetr chuqurlikda haydasam deyapti. Boyagi gektariga 25 litr kerak. Boyagi 35 chuqurlikda haydasangiz 35 santimetr chuqurlikda, yana o'shancha 35 litr salarka sarflar ekan. Agar biz bu lekin bu tomirlar 25 santimetr yetadi. Agar boyagi pullik ishlagan chuqurlikda ishlagan chuqurlikkacha boyagi tomirlar yetsa, o'sha yergacha yetib olsa, tomirni o'zi avtomatikki yerga tushib boraveradi yana. Boyagi pullik qilishning maqsadi o'sha tomir tezroq o'sha nuqtaga borib olishi kerak. Bu yetadi. Agar agronom 30 santimetr ham bo'ladi desa,
Siz tushuntirishingiz mumkin agronomga. Bu effekt bermaydi. Nima uchun bizga bu kerak deb agronomga tushuntirsangiz bo'ladi demoqchi. Bu juda katta tema. Turkmanistonda juda katta muammo bo'lgandi. Boyagi davlat tomonidan nima berilgan ekan? Standart 45 cm chuqurlikda haydash kerak bo'lgan. Boya yer ham qattiq edi, xuddi sizdagidek, sizlardagidek. Bizda boyagi standart pulliklarimiz deyapti, lekin bungacha nima standart 40 cm-gacha olardi, lekin 45 cm hayda olmasdi deyapti. Men keyin har doim ular bilan diskussiya qildim. Nima uchun buncha chuqur? Aha. Ya buni davlat regulyovat qiladi. Keyin ko'p bu haqda ko'p o'ylab ko'rdim. Boya nima muammo yechimini topdim. Turkmanistonda ko'p gaz bor ekan. Boyagi pulli qilayotganda ular gaz izlaydi deyapti. Ya bu hazil. Iltimos uncha chuqur ketmanglar, chuqur haydamanglar. Shu 25 cm-ga nastroyka qilib qo'yaveringlar. Bizda yosh o'simliklar yaxshi o'sish uchun boyagi kuchini sarflaymiz, traktorni ko'p yaxshiroq bo'ladi bu narsa. Aha, boyagi chuqurni haydagan taqdirda boyagi tuzlar tepaga chiqib qolishi mumkin deyapti. Hozir sizlar ham buni bilib oldingiz. Agar bu kimdir eski agronom bo'lsa, deyapti. Aha, boyagi 40 yil oldingi nimalaridan, Sovet Union'dan qolgan agronom bo'lsa, deyapti. Qancha chuqur bo'lsa, shuncha yaxshi bo'lishi mumkin deb o'ylash mumkin. Boya Sovet ittifoqida kim o'ylagandi, deyapti, karasinni narxini, salarkan narxini hech kim, deyapti. Nima uchun? Chunki hammasini davlat to'lagan. Hozir Jizzax organik buni to'laydi deb. Endi hech kim buni salarkan ortiqcha sarf olmaydi deb. Agar Jizzax organikda yaxshi bajarsa deyapti. Ko'p muvaffaqiyatga erishsa sizda ham bu muvaffaqiyat bor. Dilfuza opa ham biladi, sizlar ham bilasizlar deyapti. 25 cm bu yetadi deyapti. Bu yog'i mana shu 25 cm ekan. Shu agronomik nima? Bu haqda savollaringiz bormi? Hozirgi bu chuqurlik yoki boshqa haqida shu paytgacha gapirganlar. Paxta egalari paydan chuqurlay deydi, nima bor bor? Paxtadan chuqurlay desa bo'lamanmi? O'sha yerda ham chuqurlay deb paxtadan keldi. Paxtada boyagi chuqurroq bo'lishi kerak ekan, yo urug' ketishi uchun emas, balki egatlarni ko'proq ko'tarish uchun chuqurroq haydashingiz. Sizga ko'proq bo'sh yer kerak, boyagi nima uchun? Egat uchun deyapti. Lekin bu ham 45 cm bo'lishi kerak emas. Aha, 35-40 maksimal. Boyagi Sovet ittifoqi paytida faqat paxta yetishtirilgan. Boyagi eski o'sha Sovet Union'dagi agronomlar o'ylashi mumkin, faqat nima qilish kerak, faqat chuqur haydash kerak deb o'ylashi mumkin, deyapti. Bu endi hozir yangi nima agronomikaga to'g'ri kelmaydi. Buni men faqat bitta gap bilan aytishim mumkin. Shuncha sayoz qancha imkoniyati bo'lsa, deyapti. Shuncha chuqur qancha kerakli bo'lsa. Agar agronom aytsa, masalan, yerga ko'proq havo kerak, mana chuqurroq haydashim kerak degan bo'lsa, deb agronom aytgan taqdirda, deyapti, chuqurroq haydashingiz mumkin. Prinsipga qarab hech qachon biz nima qilmaymiz. Qilmasligingiz kerak, pulliklamasligingiz kerak, deyapti. Yana savollar bormi? Agar misol pullikni haydasangiz, chuqur haydaganingizda keyingi agregatlaringiz ham o'shuncha yaxshi botadi, yaxshi chuqurroq bo'lsa, deyapti. Yo'q, unchalik emas deb. Bu yerda faqat boyagi yosh urug'lar haqida gapirilyapti. Eng yoshlari demoqchiman. Bu muhimi faqat urug'larni kerakli darajaga, o'sha kerakli nuqtagacha o'sishini ta'minlash uchun kerak deyapti-da. Boyagi tepaga ham o'simlik o'saveradi, pastga ham tomir ketaveradi deyapti. Agar boyagi tomir 25 cm-ga yetsa, pastga o'sha 25 cm yetgandan keyin tomir deyapti. Bu tepa ham o'saveradi deyapti, lekin yerga davomi ham ketaveradi. Buni o'zi avtomatik tarzda bo'ladigan narsa deyapti. Agar men yana chuqurroq pullik qilsam deyapti. Bu nima bo'lib qoldi? Dangasa bo'lib qolishi mumkin. Keyin boyagi tomirlari kuchsiz bo'lib qolishi mumkin deyapti. Oson ketyapti-ku, pullik chuqur bo'lyapti, yer yumshoq, oson ketyapti. O'simlik dangasa bo'lib qolishi mumkin. Keyin bu may kelib qoladi. Keyin boyagi jazirama keladi o'zbekcha. Aha. Boyagi dangasa bo'lgani uchun keyin yana yomon tarafga ketishi mumkin o'simliklar.
Bu fakt. Arpa nimalarını, arpa buğday nimalarını açıp görürken Germaniyada tomirlarini qanday ko'rinishdaligini. Agar biz bu tipik narsa deyapti, agar ertaroq eksak deyapti. Ko'p yomg'ir yoqsa. Baya ko'p sug'orsa deyapti, bu tomir nima bo'lib qolaverar ekan, dangasa bo'lib qolaverar ekan. Nima menchi o'sishim kerak? Menda suv bo'lsa, ko'p yomg'ir kelayotgan bo'lsa nimaga o'saman deb aytar ekan. Xuddi odamday. Agar bayağı quruqlik kelsa, masalan yozda. Keyin nima bo'lib qolishi mumkin? Dangasa bo'lib qolishi mumkin. Bayağı bahorda kam yomg'ir yoqsa deyapti. Keyin deyapti, bayağı menga suv kerak deb tomir pastga qarab o'sib ketaverar ekan. Siz bunu kuzatishingiz mumkin. Mana bu yerga kelganda deyapti, o'simlik aytishi mumkin o'ziga. U qiyin bo'lyapti. Bayağı endi men shuni davom etishim kerak suvgacha yetishim uchun. Bu yerdagi rasmdagi ko'rishingiz mumkin chiroyli narsa deyapti. Agar shu yergacha pulni qilgan bo'lsangiz deyapti. O'shanaqa chiziq, bayağı liniya bo'ladi. Agar yerda nima suv bo'lsa, suv ketaverar ekan tepaga tomir yetgandan keyin. Bayağı tomir qachondir o'sha yerga yetadi baribir deyapti. Bu bizga ko'p narsa olib kelmaydi deyapti chuqur haydash. Bayağı ko'p karasini yo'qotamiz faqat. Boshqa misol ham keltirishim mumkin. Bayağı pullik chuqurroq qilganda qanaqa zararlar keltirishi mumkin. Men har doim o'ylab ko'raman deyapti. O'zim dehqonman deyapti. Begon o'sha o'tlar yam yashil bo'lib turadi, o'tloq. O'tloqlarim bor deyapti. Arzu shunaqa narsa deyapti. Shu o'tloq deyapti. Men bobomdan qolgan o'sha narsalar deyapti. Faqat o't o'sadi u yerda deyapti. Boshqa hech narsa emas. Men u yerga hech qachon ishlov bermaganman, lekin o'zidan o'zi so'radi deyapti. O'ylab ko'rishingiz uchun misol deyapti. Yoki o'rmon. Hech kim u yerda pullik bilan ishlamagan, lekin boyagi daraxtlar o'saveradi u yerda deyapdi. Boya tabiat o'zi hamma narsani, ko'p narsani bajaradi. Bu pullik qilishimning maqsadi shu, boyagi yosh urug'lar uchun sharoit yaratib berish, ya'ni boyagi mana bu liniyagacha kelib suvga yetib olish uchun men pulliklayman demoqchi. Keyin men o'shanga nima 25 santimetr yetadi. Agrokulturaga mana shu yetadi. Yana savollar bormi? Sizlar o'zi yarim agronomsizlar, bu yaxshi. Yaxshi nima tarbiyalangan agronom demoqchida endi. Yuzingizdan ko'ryapmanki, qiziqib turibsizlar deyapti bu narsaga deyapti.